O'zgidromet 29-noyabrda qanday ob-havo bo'lishini ma'lum qildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Eng tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, hozirroq kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Respublika gidrometeorologiya markazi 29-noyabr dushanba kuni qanday ob-havo kuzatilishini ma'lum qildi. Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 3-8 tezlikda esadi. Harorat kechasi 2-4 daraja, kunduzi esa 13-15 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 2-7 daraja sovuq, kunduzi 5-10 daraja iliq. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja, kunduzi esa 12-17 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Kechasi 2-7 daraja, kunduzi 12-17 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 2-7 daraja, kunduzi esa 13-18 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja, kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li va tog'oldi hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq, kunduzi 4-9 daraja iliq bo'ladi. Eslatib o'tamiz, dam olish kunlari sovuq antisiklon respublika hududidan asta-sekin chekinib, respublika bo'ylab yog'ingarchiliksiz ob-havo kuzatiladi.